Assalomu alaykum, MySport UZ kanali obunachilari, bizani doimiy kuzatib keladigan do'stlar, kanalimizga birinchi marta kirib turgan insonlar. Kanalimizga xush kelibsiz, sizlar bilan g'oyibona ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman. Azizlar, kanalimizga birinchi marta kirib turgan do'stlarimiz bo'lsa, albatta kanalga obuna bo'ling. Do'stlar, hammamiz bir donadan like bosib qo'yamiz. Bu videoni ko'tarilishiga ko'pchiligi yetib borishiga sabab bo'ladi. Videoni boshlashdan oldin yaqindagina kirib kelgan Ro'za-yu Ramazon oyi bilan hammangizni chin qalbimdan muborakbod etaman. Bu oyda tutayotgan ro'zalaringizlar, qilayotgan savobli amallaringizlar, qilayotgan yaxshi ishlaringizni Alloh taolo dargohida qabul aylasin. Yaxshi ishlarga qadamimizni o'zi boshlasin. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarim O'zbekiston Respublikasining Moskvadagi elchixonasi huzuridagi operativ shtabining xabari bo'ladi. Xabaringizlar bor, kecha bu xabarni rus tilidagisini bizga yaqin bo'lgan rus akamizning videolarini ulashgan edik. Ko'pchilik xabari bor, ko'pchilik bu narsani ko'rdi, lekin obunachilarimiz orasida rus tilini tushunmayotgan, rus tiliga qiynalayotgan obunachilarimiz ham bor ekan, buni kommentariyada ham ko'p aytib o'tishdi. Chunki o'zbek tilida ham xabarni berishga qaror qildik. Bilasizlar, koronavirus sabab butun dunyoda karantin joriy etildi. Shu qatorda aviaqatnovlar va transport vositalari butunlay to'xtatildi. Lekin shundoq bo'lsa ham, ikki davlat o'rtasida kelishuv asosiga charter reyslar bo'lib turibdi. Shu charter reyslar to'xtab turgan paytda, ayni shu kunlarda firibgarlar yana o'z ishlarini boshlab yuborishdi. Bu haqida mana elchixona huzuridagi operativ shtab bo'limi xabar beryapti. Hozir birgalikda bu postni eshitamiz, o'zimiz xulosa chiqaramiz. Diqqat! Hurmatli vatandoshlar, O'zbekiston bilan Rossiya o'rtasida transport aloqasining to'xtalishi munosabati bilan so'nggi kunlarda o'zini O'zbekistonning Moskvadagi elchixonasi xodimlari sifatida tanishtirib, respublikamizga charter reyslar uchun avia chiptalarni sotib olishni taklif qilayotgan firibgarlar soni keskin ortdi. Ular to'lovni oldindan va faqat bank kartasida amalga oshirishni talab qilmoqdalar. Shuni e'tiborga olish kerakki, elchixonasi avia biletlar sotish bilan shug'ullanmaydi. Xodimlarimiz hech qachon kartaga pul o'tkazish talab qilinmaydi. Bu kabi firibgarlar bergan e'lonlarini va ularning takliflarini e'tiborsiz qoldiring. Barcha charter va boshqa reyslarga avia chiptalarini faqat Uzbekistan Airways aksiyadorlik jamiyati rasmiy agentlaridan sotib olish lozim. O'zbekistonning Moskvadagi elchixonasi huzuridagi operativ shtab. Mana operativ shtabining xabarini ham eshitdik. Do'stlar, agar kimda kimga bunaqa firibgarlardan qo'ng'iroqli bo'lib, O'zbekistonga charter reys orqali oborib qo'yaman degan insonlar bo'layotgan bo'lsa, darrov u inson bilan aloqani uzing. Bu charter reyslarga aldanmang. Tez kunda yana xabar berilishicha charter reyslar yo'lga qo'yilar ekan. O'rtoqlar, ozgina sabr qilamiz. Operativ shtab o'z vaqtida bu xabarni yetkazdi. Bu haqiqatda to'g'ri xabar. Bu xabarga ishoning, mana Telegram sahifaligiga kirib ham ko'rsangiz bo'ladi. Do'stlar, bizda shu. Kanalga birinchi marta kirib turganlar bo'lsa, kanalga obuna bo'ling. Agar video yoqqan bo'lsa, bittadan like ayamang. Bu kanalni kuzatishda davom eting. Har kuni yangi videolar, sport olamidagi xabarlar, kunning muhim xabarlari va qiziqarli videolar berib boriladi. Kuzatishda davom eting. Siz bilan Kamina Aziz Hamid bo'ldi. Ko'rishguncha.